обычно, когда говорят о Казахстане, всегда говорят «великая степь». Так Казахстан вот... хадыге прышкенеде бюк чул деп тариф берешады. Афсуски бу чуллар бүгін целлофан пакетлар. Пластик бутылкаларге тулып кетті. На протяжении сотен лет они так и остаются. Пакеты витают. Лондонда постномадик идрок деп номланген замонавий санъат кўргазмаси очилди. Qozog'istonlik ijodkorlarning ko'rgazmasi Savli Suleymanovaning Kelin asari bilan boshlanadi. Kelin sellofan paketlardan tayyorlangan. Каждый раз, когда, наверное, у каждого дома есть пакет с пакетами, вот, и вот я открываю кухонный шкаф, где у меня лежат пакеты, и вижу, что они... Мен хар дойм ишханамдаги жавонимни очиб, елим пакетларни кўрганимда, булар бунча ранг-баранг, чиройли деб ўйлардим. Ва булардан яна қандай мақсадда фойдаланиш мумкин деган саволга жавоб излардим. Бошда турли рангдаги пакетларни устма-уст қўйиб, уларда натюрморт ясадим. Сўнг уларни роса қиздиргандан кейингина ёпиш ish mumkinligini tushundim. Men plastikni eritadigan issiqlik to'ponchasini ixtiro qildim va shu taxlit sellofanlardan badiiy asarlar yarata boshladim. Стал думать, как их зафиксировать. Kuzatuvchilarning fikricha Савли Сулейманованың асарлары Қазақстан хүкіметіні пластик чықындылар мамасын халеті сөйліде қарарлар қабыл қылышке ұндаген. Қазақстанның бепайон чөлләріні пластиклер басып кеткен бөлсе, Өзбекстанның шахар вақшылақлары, баланд тағылықлары, va go'zal daralarning manzaralarini ham sellofan chiqindilar buzib tashlagan. O'zbekiston tabiatining tadqiqotchisi, Sirli O'zbekiston hamjamiyati asoschisi Sharof Iganberdiyev o'z kuzatishlari bilan o'rtoqlashadi. Xizmat yuzasidan O'zbekiston viloyatlaridagi qiyin borish bo'lgan joylar, yangi ochilmagan tog'lar, g'orlar va cho'llarga sayohat qilaman. Oxirgi payt plastik paketlar bilan bo'lgan vaziyat juda qiyin. Hatto tog' va tog' balandliklarida, cho'qqilarida va muzliklarida shovul bilan olib kelingan plastik paketlarni ko'rsa bo'ladi. Aholi yashash punktlariga yaqin yoki nisbatan yaqin bo'lgan daralarda, tog'larda paket soni sanoqsiz. Misol keltirsak, Surxondaryo viloyatidagi Boysun tumanidagi juda chiroyli turistik daralari Panjob, Sayrob va Darbandda g'orlar, soylar va atrofdagi tog'lar paketlarga to'la. Navoiy viloyatidagi Aydarkul ko'lida, Jizzax viloyatidagi Tuskan ko'lida paketlarni ham topsa bo'ladi. O'zbekiston o'zimizni Toshkent viloyatidagi Chorvoq va Chimyon tog'larining atrofidagi joylarni gapirmasak ham bo'ladi. Chunki oxirgi payt Gulkam darasini tozalaganda 50 kilo plastik paket chiqdi va boshqa tog'larda ham paketlarni soni sanoqsiz. Ko'pchilik fikricha insonlarning ekologiyaga oid bilimlarini oshirish muammoni hal etish yo'lidagi eng muhim qadamlardan biridir. Odamlarni, yurtdoshlarimizni bilimdonligini va ekologik ma'rifatini oshirish kerak. O'zbekistonda 2019-yil boshidan polimer paketlarni bepul berish to'xtatiladi. Prezident Mirziyoyevning 2018-yil mayidagi qarori bilan plastik chiqindilar bilan hududni ifloslantirganlarga javobgarlikni oshirish, atrof muhit ustidan jamoatchilik nazoratini kuchaytirish kabi choralar belgilandi.